talabalar va bilimga chanqoq yoshlar. Hozir biz O'zbekiston Respublikasi madhiyasiga chuqur ehtiromni izhor qilgan holda madhiyamizni ingliz tilida tinglaymiz. The State Anthem of the Republic of Uzbekistan.
bunday xalqaro olimpiadalar O'zbekiston Respublikasida tashkil qilinganidan juda ham mamnunmiz. Muhtaram prezidentimizga xalqaro olimpiadalarga ruxsat bergani uchun mingdan ming tashakkur aytamiz. Nargiz opa Qo'rayeva mana shu yil katta bir g'ayrat kuch bilan xalqaro olimpiadani Samarqand viloyatida tashkillashtirib bergani uchun Nargiz opaga ham katta rahmat aytamiz. Nasib bo'lsa birgalikda shu javob bilan ishlaymiz. Oqdaryo tumanida xudolasa ishonchda oqlar yana ham yaxshi o'quvchilar tayyorlab chiqaramiz. Shu yil 19 o'quvchini tayyorlab chiqarganmiz. Yomon ballar bilan qaytmadi. Bo'lmasa xalqaro deb ekanligini sinab ko'rishimiz kerak. Mana shu yil Samarqand viloyatidan chiqqan Dipo xalqaro olimpiada ishtirokchilari g'olibi bo'lgan hozir qadrlangan o'quvchilarning ham o'z nomini tabriklab qolaman. Nasib bo'lsa xalqaro olimpiadada O'zbekiston bayrog'ini yuqori marralar cho'qqilari ko'tarib birinchi o'rinlarda olib kelishlaringizga tilakdoshman. Demak, ingliz tili va matematika olimpiadalarimizni tashkil qiladi bu tashkilot. 2018 yil 11 iyulda tashkil topgan bo'lib, ya'ni 2 yil davomida tajriba sifatida o'z ishini olib bordi va Toshkent shahri ayrim viloyatlarda ular olimpiada tashkil qilishdi. Endi esa 2019-20 o'quv yilidan boshlab esa butun respublika bo'ylab bu tashkilot o'z ishini olib boryapti. O'zbekistonda asosiy maqsadimiz O'zbekistonda ta'lim sifatini oshirishga hissa qo'shish, o'quvchilarni ingliz tili va matematikaga bo'lgan qiziqishlarini oshirish va ularni xalqaro sinovlardan o'tkazishdan iborat. Qaysi davlatlar bilan hamkorlikda ishlaymiz? Demak, ELPC tashkiloti bir nechta nufuzli davlatlar bilan hamkorlikda xalqaro olimpiada va musobaqalar uyushtiriladi. Albatta, bular O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi roziligi asosida va hamkorlikda amalga oshiriladi. Asosiy hamkorlarimiz Italiya, Singapur, Malayziya, Xitoy va 2019 yildan boshlab Angliyaning Gatehouse Evans ta'lim tashkiloti bilan ham o'zaro bitim tuzilgan. Ya'ni shu yerda ta'kidlab o'tmoqchimanki, Hippo xalqaro olimpiadasi savollari aynan shu ta'lim tashkiloti tomonidan tuzilgan va bizga taqdim etilgan. 8-chi xalqaro Hippo olimpiadasi. Bu olimpiada dunyoda tan olingan xalqaro ingliz tili olimpiadasi bo'lib, u Italiyaning Global Hippo Association va Angliyaning Gatehouse Evans ta'lim tashkilotlari hamkorligida tashkil etilgan. Unda jahonning 40dan ortiq davlatlari, ingliz tili asosiy til bo'lmagan davlatlar ishtirok etadi. Shu jumladan O'zbekiston ham 2019 yildan boshlab ushbu olimpiadada rasman ishtirok etib kelmoqda. Demak, bizda bir yil bo'lishiga qaramasdan ishtirok etishimizga g'oliblarimiz bor. Mana o'tgan yili 7-chi xalqaro olimpiadada o'zbekistonlik birinchi o'rin sohibi Toshkent shahridan 5-chi sinf o'quvchisi Rustam Muhammadjonov. U 5-chi sinflar o'rtasida, ya'ni Hippo 1 darajasida o'tgan yili butun dunyo, ya'ni 40dan ortiq davlatlar o'rtasida birinchi o'rinni qo'lga kiritib qaytgan O'zbekistonga. Demak, bu olimpiadada qanday imkoniyatlar beriladi g'oliblarga? Bu albatta barchamizga qiziq. Olimpiadaning final bosqichi Italiyaning Venetsiya shahrida bo'lib o'tadi. Yakuniy bosqichga qatnashish imkoniyatini qo'lga kiritgan o'quvchilar barcha sarf-xarajatlari ELPC tashkiloti tomonidan qoplanadi va birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin sohiblariga oltin, kumush va bronza medallari taqdim etiladi. Tashkilotning va Gatehouse Evans tashkilotining xalqaro ISO sertifikatlari bilan ham taqdirlanadi. Shu o'rinda ta'kidlamoqchimanki, bu sertifikat xalqaro maktablarda va shu jumladan Xudo xohlasa o'zimizdagi prezident maktablarida ham kirish imtihonlarida o'z ahamiyatiga ega bo'ladi. Shu ma'lumotlarni sizga yetkazmoqchi edik. ELPC tashkiloti haqida